Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va bizni muntazam ravishda kuzatib boradigan aka-ukalar, qo'y chorva ishqibozlari va mana bunday nasldor sovliq ishqibozlari. Akalar, bugungi videomizga 2 partiya qo'yiladi. Lubiterlardan haqiqiy toza zotga boqadiganlardan olib kelganmiz. So'raganlarga mana bunaqa garbonos chiroyli, quloqlari uzun-uzun shalpon quloq qo'yiladi. Bugun videomizga chiroyli qilib qo'ldan kelgancha obzor qilib chiqarib berishga harakat qilamiz. Videoni oxirigacha ko'rib, videodan like bosib, kanalga obuna bo'lib tursalaring, narxlarni ham yo'lda qilib chiroyli chiqarib berishga harakat qilamiz. Xo'p, qo'ylarimiz Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida turibdi. Kelib ko'rsalaring ham bo'laveradi. Birinchi partiyamizga 2 dona xo'p, qo'z iktish, yoshlar iktishdan. Iktish bo'g'oz variantlaridan. Ikkalovi ham bitta qo'ydi bolasi, ikkizagidan. Ko'rishlaring mumkin, garbonoslari ham o'ta kelishgan, ikkovi ham bir xil, ikkovi ham ikki tishdan. Birinchi qoringa tug'adi ana. Tishlari bilan real jonivorlar, ikkalovi ham ikki tishdan. Endi tish yorgan birinchi qoringa bo'g'oz. Ikkovi ham bitta qo'ydi bolasi ekan, ikkizak qo'ylar ekan jonivorlar. Birinchi qoringa birinchisiga tug'adi. Dumbalari ham kelishgan jonivorlar, tikka ayri dumbadan osilib ketmagan. Bo'ylari 85, 80 plus kelaverasizlar. Ikkalovini ham. Yeb ichishdan nuqsoni yo'q. Bir hafta garantiyasi bor. Bir haftagacha sinab olaverasizlar. Jonivorlar. Kashtan variantdan so'raganlarga toza sim junidan. O'zi juni to'kiladigandan mana. Jonivor. Toza sim jun. Juni ham bir qar jun ichida emas jonivorlar. O'ta kelishgan har tomonlama. Bolani olib, chiroyli boqib yuradiganlarga. Jonivorlar. Qo'ylarimiz charsroq ekan, o'shanga ushlab turibmiz. Telegram, WhatsApplarimiz bor. Shu ekrandagi nomerlarga aloqa chiqsalaring, har tomonlama qilib yana bitta video qilib tashlab berilaveradi so'rasalaring. Yurgizma berilaveradi. Hamma yo'q sog'lom jonivorlar, sog'ligiga ham bir hafta garantiyasi bor. Qo'ylar ideal holatda, holatlari o'ta zo'r jonivorlar. Qo'ylar yurishni baho berib qo'yasiz. Jonivorlar. Toza simjundan boqaman deganlarga. Ikkovini ham zotga boqaman deganlarga tavsiya qilib qolamiz. Xudo xolasa garbonoslari ham jonivor qo'chqor basharaga o'xshaydi. Ikkalovini ham dumbasi tikka ayri dumba, unaqa osilib solib bo'ladigandan emas. Qo'ylar turishiga ham bir baho berib qo'yamiz. Akalar, birinchi partiyamizni videoni qisqa qilib narxga keladigan bo'lsak, narxi dollarda emas, so'mda. Xudo xolasa narxlari qulay, hamyonbop. Narxlari anaqa 700 dollar, 800 dollar emas, 7 million 500 ming so'mdan. Dastavkalarimiz Toshkentgacha bepul, undan yog'iga kelishamiz. O'zbekiston bo'ylab bor dastavkalarimiz, kelishgan holatda Toshkentgacha o'zimiz qilib beraveramiz bepul. Telefon qilib aloqa chiqarasizlar birinchi partiyamizga. Hop, 7 million 500 ming so'mdan. Ikkinchi partiyaga bundan ham pul yengillari, faqat kashtanlaridan, zo'rlaridan olib kelganmiz. Videoni oxirigacha ko'rib, videodan like bosib, kanalga obuna bo'lib turasizlar obunachilar. Mana obunachilar, ikkinchi partiyamizga yanada go'zallaridan jonivorlar. Biri qo'zi, bittasi endi tish yorib qo'yibdi. Ikki tishga chiqarib qo'yibdi. Mana bu orqadagisi ikki tishga endi yordi. Mana bunisi hali qo'zi jonivor. O'ta go'zallardan so'raganlarga yana kashtan, tozasidan. Turishlariga ham bir baho berib qo'yamiz qo'ylar. Xo'p, bularni bo'ylari 80 atrofida. 80 plus kelaverasizlar. Jonivorlarning qo'zini qarang. Haqi bo'ladigan narsalar, kelajagi bor, zotga boqib yuraman deganlarga. Toza narsalar. Yemoq ichmog'iga bir hafta garantiyasi bor, yeb ichishlari a'lo darajada, xudo xolasa o'ta ideal. Jonivorlar. Qarang, bo'ladigan narsalar. Xo'p, bo'g'oz qisirligiga keladigan bo'lsak, mana bunisi yelin tashab, qorin tashab qolibdi. Nargisi ham qo'chqorning ichida yurgan ekan, lekin ortiqcha hali bilinmabdi. Qo'ziligiga ham bilmayman, lekin ikkovi ham qo'chqorning ichida yurgan jonivorlar. O'ylab ko'rasizlar, jonivorlarni haqiqiy ideal holatda. Zotga boqaman deganlarga tavsiya qilib qolaman obunachilar, ikkalovi ham haqiqiy bo'ladigan qo'ylar, jonivorlar. Mana bu qo'zni ham o'zi ideal, o'ta zo'r. Jonivor toza simjun, qip-qizilidan. Qo'ylarimiz sal sho'xroq ekan, shunga u yoqqa bu yoqqa qochib videoga ortiqcha zo'r chiqib bermayapti jonivorlar. Imkonlaring bo'lsa kelib ko'rishlaring ham mumkin. Manzilimiz o'sha Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'ida. Lokatsiyalar tashlab beriladi ekranda, nomerlarga aloqaga chiqsalaring. Jonivorlar. Bitta laykni bosib qo'ying mana shu qo'ylarga, obunani ham bosib, kanalni rivoji uchun mana shu ozgina mehnatimizni qadrlab obunachilar. O'zini qarang, o'zini jonivorni. Har qancha maqtasak ham. Obunachilar buni unaqa maqtab olmasdan narxiga o'taylik. Shuncha maqtaganga narxi baland bo'lsa to'g'ri kelmaydi. Narxlari ikkalovini bir joyga oling, ikki tish qo'zi. 5 300 000 so'mdan ketaveradi bular. Mana jonivorlar. 5 300 000 so'mdan dastavkalarimiz bularga ham Toshkentgacha bepul, undan yog'iga kelishamiz. Telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. 3-partiyaga bundan ham zo'r ideallardan bor. Obunachilar, bugun videoni oxirigacha ko'ring, haqiqiy lyubiterlardan olib kelganmiz qo'ylarni. Sizlar bor. Jonivorlar. Ana obunachilar, 3-partiyamizga ham soni 2 dona. Bo'g'ozligi mana bunisi mana 100% bo'g'oz. Yelin tashab, qorin tashab qo'ygan. Bunisi undan bir 10-15 kunlik kechkiroq. Yoshidan so'raganlarga bularni ham yoshi yosh. Mana bunisi endi qo'zidan 2 tishga urgan. Mana shu 4-chisidan endi 6-chisiga chiqaryapti. Bunisi birinchi qoringa, bunisi ikkinchi qoringa bo'g'oz. Jonivorlar. Haqiqiy gigant so'roq so'raganlarga. O'ta go'zallaridan, toza kashtan, sim junidan so'raganlarga obunachilar. Qo'ylarga bir rivojdan e'tibor berib, dumbalar ham tikka yurdim, bitta laykni bosib, jonivorlar. Kanalga obuna bo'lib tursalaring, ularning ham narxlari xudo xolasa yo'lida. Hamyonbop qulaylaridan jonivorlar. Yemoq ichmog'i bir hafta garantiyasi bor. Quruq yem deyapti jonivorlar. Ular chiroyli yemini yeb turgan, dalada yurmagan, shu qo'shqordan chiqqan, badallari ham ortiqcha og'riq emas. Qo'y o'zi turishi ham aytib turibdi, semizgina jonivorlar. Bo'ylari keladigan bo'lsa, bo'ylari 80 plus. 80 plus rostli ikkalovini ham jonivorlar, yuzlari ham juda taniq mana. Jonivor, mashalloh, mashalloh. Like qarshi bilan like bosib qo'ying. Xo'p, bularni ham narxiga o'taman obunachilar. Narxlari ikkalovini bir joyga oling. 6 million so'mdan xayri bor. Telefon qilib aloqaga chiqaveringlar. Xayrini qilib yo'lida qilib beramiz, xudo xolasa jonivorlarni. Obunachilar, xo'p, bularni tishini, bo'yini o'lchalmayapmiz hozir. Telegram yoki WhatsAppdan yozsalaring, aytsalaring, bo'yini o'lchab, to'p tishini rasmga olib sizlarga tashlab berilaveradi. Qo'ldan kelgancha, lekin videoda bo'la turgan xato kamchilikdan uzr so'raymiz. Xo'p, obunachilar, bu bizning 3-partiyamiz edi. So'nggi partiyamizga yana haqiqiy lyubiterlardan bor. O'ta zo'r gigantlardan bor. Videoni oxirigacha ko'rib, bittadan like-ni bosib turaveringlar. Ular narxi 6 million so'mdan, dastavkalarimiz Toshkentgacha. Buni yog'i kelishilgan holatda telefon qilib aloqaga chiqaveramiz. Obunachilar, so'nggi partiyamizga haqiqiy gigantidan qidirib yurganlarga, biri sariq, biri kashtandan, tikka yurdumbasidan, haqiqiy gigantidan mana obunachilar keldi. 2 dona soni. Yoshlari ham yosh. Mana kashtani 4 tish, bunisi 6 tishga endi yorgan. Jonivorlar mana haqiqiy gigantidan qidirib yurganlar bormi? Mana 2 dona keldi jonivorlar. Qorinlari ham lapillab, bo'g'ozliklari ham bilinib yotibdi jonivorlarni. Ikkovi ham bir joyda turgan qo'ylar. Chiroyli yemini yeb turgan qo'ylar, ortiqcha og'riq quruq emas. Jun dishida emas, bir qara juni yo'q qo'ylar. Bo'ylari 85. O'zimiz o'lchadik. Ikkoviga ham 85 chiqdi. Telefonda qanaqa ko'ryapti bilmayman, lekin o'zimiz o'lchab ko'rdik. 85 chiqdi. Jonivorlar. Haqiqiy gigant variantdan qidirib yurgan obunachilarimizga, obunachilar mana so'raganlarga sekin podpisa qilib tashlab qo'yamiz. Shu qo'ylar like qarsa, shu yergacha videoni like bosib olgan bo'lsangiz, bir like qizartirib qo'ying. Kommentariyaga otangga rahmat deb qo'ying. Narxlari sindirib chiqarib beramiz, xudo xolasa bularni ham. Narxi вообще yengil jonivorlarni, shunaqa 85 bo'yi. 4 tish, 6 tish qo'ylar mana, ortiqcha qari emas. Haqiqiy har tomonlama kelgan, bolani rosa beradigan payti. Rosa kuchida qo'ylar. Mana sarig'i ham o'ta boshqacha narsa, garbonoslari ham kevargan ekan jonivor turishini qarang. Bularni narxi keladigan bo'lsa, obunachilar 7 million so'm emas. 6 800 000 so'mdan ikkovini bir joyga oling, доставка qilib chiqarib ham beramiz mana. Toshkentgacha bepul доставка lari. Shoshilib telefon qilib aloqa chiqarasizlar. Bugungi videomizga shular. Videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, bittadan like bosib qo'ying, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin.